barcha chiroqyoni xonasida qiz yolg'iz qalbi parcha urinmasida xarcha sevgan insoni bilan bog'lana olmas afsus bejavob qo'ng'iroq va xabarlar barcha istalikka tushgan suratlarni qo'lga oladi xursinib mungli kuy taronaga quloq soladi tushkunlikda qoladi yeb tamom qilgan ichin uni deb yozilgan maktubga termulib ko'zi to'ladi xavotirda topa olmas qo'ygani joy o'zin lola hayron tinglab yaqin dugonalar so'zin aytishlaricha ko'rishganmishalla kimilla qo'l ushlashib yurganmishsizlarmish o'sha qiz yuzin sho'rlikni bunga sira ishongisi yo'q ko'ksida cho'q otiladi o'q boshi qotgan yiqinlarim bilmas yigitni esa o'zga bilan vaqti cho'q toma toma uni ko'z yoshlari bo'ldi akiyam orzulari armonga aylanganidan keyin axir yarim bo'lagidan ajralishi qiyin yigitga bo'lsa baribir qiz xola bir tiyin oyna ortida fasli bahor vujudida kuz mana necha kun kimicha qoqmas sotmaydi tuz qizim umiding ust shuni ortga qaytmaydi der onasi g'amginligin aks etib mayus yuzi qizchida omon o'zini azob qo'liga tutadi shirin xotiralarni yod olib alamlar yutadi qanday unutadi meni axir sevar edi-ku deb umid qilib yana yorini daragin kutadi tushungisi kelmaydi ish shamoli yelmaydi sevgilim deb har kun erkalab quvonchlarga belmaydi bilmaydi aslo qizni istirob chekayotganini endi va'da berganidek uni baxtli qilmaydi sho'rlikni bunga sira ishongisi yo'q ko'ksida cho'q otiladi o'q boshi qotgan yiqinlarim bilmas yigitni esa o'zga bilan vaqti cho'q toma toma uni ko'z yoshlari bo'ldi akiyam orzulari armonga aylanganidan keyin yarim bo'lagidan ajralishi qiyin yigitga bo'lsa baribir qiz xola bir tiyin toma toma uni ko'z yoshlari bo'ldi akiyam orzulari armonga aylanganidan keyin axir yarim bo'lagidan ajralishi qiyin yigitga bo'lsa baribir qiz xola bir tiyin.